Özbege Mavi Akasası'dan siz üçün mahsus yengilik. Endelikte siz Özbege Mavi Akasası'dan Uzbekistan'dan Rusya'ya ve Rusya'dan dünyanın barca memleketlerine avya çıpta satı buluşunuz mümkün. Manzil Moskva şahri Metro Begavaya ikinci çıkış yolu gide joylaşken. Başka gerekli malumatlar neyse komentariyadaki manzil orkalı oluşunuz mümkün. Özbege Mavi Akasası yengi imkaniyatlar eşigi. Assalomu alaykum qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal turfoli. Yili agentligiga bergan intervyusida Helsinki universiteti professori, geosiyosiy ekspert Tomas Malininni 28 oktyabr kuni ma'lum qilishcha, Ukraina urushini davomiyligi cho'zilsa, bu urush NATO bilan Rossiyani to'qnashuvga olib keladi va agar NATO bilan Rossiya jangga kiradigan bo'lsa, u holda Finlandiya ikki o'rtada qolib, aniqrog'i Rossiyani va NATO'nun raketalarını ostuda kalıp haritadan uçup getirdi. Yoki Helsinki Üniversitesi Profesörü Tomas Malininge göre Rusya Finlandiya'nın NATO'nun azosu bölgeni ve uzige düşman ikanını kısop yolu haritadan yadro kuralları orkalı uçurup taşlaydı. Hullas, Harbi Alyans ve Rusya'nın uruşu harkanday halette ham Finlandiya uçun fojevi tarzda yekun topadı. Bunge ise Profesör Tomas Malininne anık faktlı fikrige göre fakat ve fakat Finlandiya uzayıp dör boladı. Sebabı Profesör Malininge göre Finlandiya ilgari NATO'ya azo bolmagan paytta barcha tahdid ve uruşlardan yirokta edi. Harholda unda uzu uchun uzu hüküm çıkarış imkaniyatı bor edi. Vatanlaş hukukiga ham ega edi. Hozirchi, hozir u NATO atalmış harbiy kollektivni bir bo'lagiga aylandi. Ve Amerika Qo'shma Shtatlarining manfaatları uchun yok bolup ketishga majbur. Bizningcha Helsinki Universiteti Profesörü Tomas Malininge aytganlariga Finlandiya prezidenti Aleksandr Stubni tushungani aniq. Endi Ukrainaga Rossiyaning muzlatilgan aktivlari hisobiga berilayotgan pullarni to'satdan yo'lda muzlatilishi mumkinligiga oid kutilmagan axborotga o'tamiz. Diqqat bilan eshiting. Euronews agentligini Yevroparlamentning irlandiyalik deputati Mick Wallace'ni 28 oktyabr kungi bayonotiga tayanib bildirishcha, Kiyev Rossiyaning muzlatilgan aktivlaridan 35 milliard kredit olish uchun birinchi navbatda o'zini haqiqatdan demokratik davlat ekanini isbotlab berishi shart. Buning uchun esa unda ko'p partiyaviylik mavjud bo'lib, mamlakatda qabul qilinayotgan qonunlar o'sha partiyalar tomonidan ko'rib chiqilgan bo'lishi shart. Yevroparlamentning irlandiyalik deputati Mick Wallace'ga ko'ra, Ukrainada hozir demokratiyani D harfi ham yo'q. Boyisa Vladimir Zelenskiy ayni paytda qonunga zid tarzda mamlakat taxtini egallab olgan. Kamiga Ukraina oli Radasida o'zini xalq xizmatkori partiyasidan boshqa barcha partiyalar faoliyatiga nuqta qo'ydi. Ularni chekladi. Yevroparlament deputati Mick Wallace'ning urg'u berishicha, bundan tashqari Ukraina 35 milliard yevro kredit olish uchun o'z hududida, to'g'rirog'i davlat boshqaruvida korrupsiya yo'qligiga Yevropa ittifoqini ishontirish kerak. Bu esa Ukrainada davlat tepasida Zelenskiy turarkan amalga oshmaydigan orzu sanaladi. Xullas, Mick Wallace'ga ko'ra Ursula von der Leyen beraman degani bilan Kiyevni o'sha 35 milliard yevro pulni olishiga hali ancha bor. Aniqrog'i Ukraina buning uchun astoydil harakat qilib, o'zini korrupsiya avj olgan davlatdan demokratik davlatga o'zgartirish kerak. Endi Yevropa ittifoqi diplomatiyasi notasi Jozef Borrellni Ukraina urushini to'xtatishga chaqirganiga oid xabarga yuzlanamiz. E'tiborli bo'ling. Britaniyaning Bloomberg agentligini bildirishicha 28 oktyabr kuni Buchadagi teatrlashtirilgan sahna ko'rinishini ko'rib, urush qurol bilan boshlandimi, demak qurol bilan yakun topadi degan Jozef Borrell Ukrainani Rossiya bilan bitim tuzishga yoki urushni vaqtinchalik muzlatishga chaqirgan. Urush sevar Borrell aytishiga ko'ra, Isroil bosh vaziri Benjamin Netanyahu oldin G'azo sektori, keyin esa Livanga urush ochib, Ukrainani g'arb uchun ikinchi darajali muammoga tushirib yubordi. Bu harakati bilan Netanyahu aslida Putinga yordam bermoqda. Ukraina esa yana e'tibordan chetda qolmoqda va bu uzoq davom etmaydi. Borrellning yakuniy xulosasiga ko'ra, yaqin sharqda tinchlik o'rnatilmasa, Ukraina urushdan keyin butunlay yo'qolib ketishi mumkin. Uni saqlab qolishning yagona yo'li esa Putin bilan urushni muzlatishga kelish hisoblanadi. Eslatib o'tamiz, Vladimirlarning kenjasi 28 oktyabr kuni Borrellning taklifiga keskin javob qaytardi. Zelenskiyni Times of India agentligiga bergan intervyusi
da qat'iy bildirishiga ko'ra, Kiyev 3-chi urushni xohlamaydi va u urushda pauza olmaydi. Zelenskiyga ko'ra, agar hozir Ukraina pauza olsa, Rossiya shu pauzadan keyin butun Yevropani bir hujumda bosib olishga qodir darajada kuchayib ketadi va Ukraina bunga yo'l qo'ya olmaydi. Zelenskiyning aytganlariga esa tushungan tushundi. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.